Kelin, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Ko'ylagingiz o'zizga juda yarashibdi. Rahmat, sizga yoqqanidan xursandman. Menga yoqdi. Kiyim ham, uning ichidagi odam ham. Meni noto'g'ri tushunmang. Lekin boshqacha ekansiz. Rahmat. Bahromni omadi bor ekan. Qani edi uni o'rnida bo'lib qolsam. Kecha kunduz 24 soat sizni qo'riqlab turardim. Hozir ham qo'riqlashingiz mumkin. Jonim. Tamom qilasiz-ku. Tamom bo'lmang. Yoqmadimmi? Yoqding. Meni kimligimni bilasanmi? Bilaman. Bilganim uchun shunaqa kiyinib oldim. Hamma narsani oyog'ingning ostiga qo'yaman. Butun dunyo nima xohlasang muhayyo qilaman. Bahrom bilishi shart emas. Bu dunyoda hammaning huzur halovatda yashashga haqqi bor. Xo'p, Jonim. siz nima desangiz shu.